Sovchilikka keldim deng, shunaqa. Uydagilar ham xabari bormi? Bir o'zingiz kelibsiz. Yetimman. Hech kimim yo'q. O'zim kelaverdim. Nima ish qilasiz? Ustaman. To'yni qanaqa qilmoqchisiz? Ha, bu mebel olish kerak. To'g'risi, hozir to'y qilishga sharoitim yo'q. Shunaqa. Tushunarli. Sizga bir taklif. Foizga kredit olib to'y qilsangizchi? Shunga nima deysiz? Yo'q, ey. Undan ko'rasi to'y qilmaganim yaxshi. Ko'rpamga qarab oyoq uzataman. Lekin singlingizni baxtli qilaman. Halol yigit ekansan. Men roziman. A? Hisob kitoblar joyidami? Hisob kitoblar joyida, o'zim tekshirdim. Faqat bir iltimosim bor edi. Xo'sh. Bizani Mine House kompaniyamiz halol nasiyaga mebel ham beradi. Bilaman, buyurtmalar hozir ko'p. Ha. Mebeldan o'zimga ham kerak bo'lib qoldi. Singlim uzatyapman, to'y boshlab qo'yuvdim. Mebelni kuyov tomon qilardi shekilli. Hamma gap shunda-da. Yigit yetim ekan, hech kimi yo'q ekan. Eng muhimi, halol yigit ekan. Halol bo'lsa, berish kerak. To'ppa to'g'ri. Unda buxgalterga chiqib, Xo'p. hujjatlarni rasmiylashtiring. Xo'p bo'ladi. Odil, mani nomimga bugun bitta mebel komplekt rasmiylashtirib qo'y. Odil yo'q edi, o'rniga manmi? Assalomu alaykum. Tushunmadim. Siz? Hozir hammasini tushuntirib beraman. Endi bizdan xafa bo'lmaysiz. Quda, Quda? Ha, quda. Bu yigit meni kenja o'g'lim bo'ladi. Menga quda bo'laman deganlarning soni mingta. Lekin ular meni boyligimga, mol dunyoyimga, meni obro'yim uchun quda bo'lishmoqchi. Menga esa farzandimni baxti kerak. O'sha uchun sizni bir sinab ko'rdik-da. Bu yigitni man sinayapman desam, o'zim sinovda ekanman-u. Ha, xo'jayin. Halollikda gap ko'p. To'ppa to'g'ri. Ha, kuyov? Uzr endi, yolg'onga rozi bo'lasiz.